Mana buradaki ustalar gelişti. Bular ustalarga o'xshamaydi-ku. Ko'rinishida. Bular haqiqiy ustalar. Yo'q, chet elda o'qigan. Mana men bu o'ng tarafta turgani Michael Jacksonning dachasini qurgan. Hello. Bemalol ish buyursangiz, bir kunda 25 soat ishlashadi. Bo'ldi. Lekin ish qilishmasa pulni bermaysiz. Xo'p bo'ladi. Ayamasdan ishlatavorasiz. Bemalol. Bularning qo'li mehnatda qotgan. Turishini qarang bularning turishini. Bo'lmasa ko'rishamiz. Hop hop. Rahmat. Hop. Sizlarga omad. Ishlarga rivoj. Ko'rishguncha. Bularga odam ish buyurishga ham xijolat. Bemalol. Bemalol. Hamma ishni buyuraverasiz. Bo'pti. Hop hop. Sog' bo'linglar. Gap yo'q. Omon bo'linglar. Yaxshi boryaptilar aka, sog' bo'ling. Mamnaq turmalaring ukalar, bu qurilish, sport zal emas. Mamnaq turasanlar, tanishib qo'yilik. Mening ismim Murod. Murod maqsadingga yetish uchun mamnaq kelish ishlashlaringga to'g'ri keladi. Birinchi o'rinda ish. Ko'rinib turibdi, hammalaring qurilishda ishlaganga o'xshaysizlar. Ha? To'g'rimi? Demak, sen nima ish qilgansan? Men ikkita uchastka qurganman. Bittasi bitgan, ikkinchisi hali bor, lekin yashasa bo'ladi. Yaxshi, tushunarli. Sen cho'kajon. Men ikkita dacha qurganman. Yaxshi, sanchi. Men bitta katta supermarketni yurg'izganman. Yurg'izganmisan yo bitkizib turg'izganmisan? Boshida qurganman, keyin turg'izganman, keyin yurg'izganman. Yaxshi, demak, oldin turg'izgandan keyin kelgan ish bo'ladi, tushunarli. Sizlar asosan qurilishda ishlagansizlar. Unday bo'lsa, kelishib olaylik. Men sizlarga ish haqqini kunbay emas, ishbay to'layman. Demak, mehnatingizga yarasha. Dangasalik qilish yo'q. Hamma baravar ishlaydi, hamma baravar ovqatlanadi, hamma baravar usha, keyin dam oladi. Tushunarli-ya? Kelishdikmi? Qani? Demak, avval taom, badas kalom. Men yaxshi odamga o'xshasam, ko'rinishdan, lekin qattiq qolman. Kelishib ishlarimiz degan umiddaman. Qani, marhamat. Yuringlar. Ketdik. Tezroq, tezroq, chatma. Uf. Qani marhamat yigitlar, kelinglar. Mana shu sizlarni yotoqxonalar. To'g'ri, 5 xonali, aniqrog'i 5 yulduzli mehmonxona emas, lekin 3 yulduzlikka tortadi. Mana bu yerda yotasizlar, tagi poldan. Shu yerdami? Ha, shu yerda yotasizlar. Spanli yo'qmi? Spanli emas, lekin normalni. Tikandaki spanli bo'ladi. Ungacha mana shu yerda yotasizlar. Mabodo mana bu oyna. Hayotingizda nima o'zgarish bo'layotganini qarab ko'rib turasizlar. Mabodo. Vanna qayerda? Vannami? Vanna, vanna tashqariga chiqqanda hovlida, arig'ning ichida shlanga turibdi. Xohlasang vanna, xohlasang jacuzzi, xohlasang issiq sovuq suv, xohlasang turpoladan tashab grizyovoy vanna qilib yotaverasan. Bo'la qolinglar yigitlar, qani tezroq joylashinglar. Buringlar, buringlar, buringlar. Qani, qani? Bo'la qolinglar, qo'li gul ustalar, cho'ntagida pistalar. O'zim to'g'ridi chubur. Yurda yotamizmi? Nima endi, biz mana shu yerda uxlaymizmi? Uxlamaymiz-a. Nima qilamiz uxlab? Men aytib qo'yay, bu yerda uxlamayman, ana u kravatda uxlayman. Ishlaymiz-u, pulni olib ketamiz, uxlamaymiz. Men bu yerda uxlamayman. Uxlagan taqdirimda menimcha turib uxlasam kerak. O'rta? Meni kechir. Hozirgina internetda o'qidim. Chang odam umrini qisqartirar ekan. Bunaqa changda menimcha internetda ham umri qisqarib ketsa kerak. Ketaylik bola, shu yerdan tezroq chiqib ketaylik, yuringlar. Ketdik. Qani, taomda olinglar-chi. Qani, bismillah desang to'yasan ukam. Olinglar, osh bo'lsin. Makaronda kuch ko'p bo'ladi uka. Haligi odamni to'q tutadi. Bu makaronmi? Bu mak, yo'q, spagetti bu. Go'shi yo'qmi? Go'shi orasida, mana ilikka o'xshab, mana go'shining orasidan tortib olaverasan. Ol ukam, ol, katta-katta ol. Alo. Ha, olinglar. Birov qarab tursa men yomayman-da. Men begona emasman, ukajon, Murod aka bo'laman, tanimadiyman. Endi har kuni shunaqa ovqat yeysan, boshqa iloji yo'q. Murod aka ketchup yo'qmi? Ketchup o'rniga tomatchup bor. Mana, tomatchup.
Mehmet pastası alıp yiyor akası. Diğeri şu böyle de. Alıkam, al. Bana bunu da kılıp, nonna alasan de. Üstüne temette bundan sırasan. Bana bunu da kılıp sırsın. Keç böyle de. Bana aç ağzıydı, al. Yo, yo, yo. Uzuyorum, uzuyorum. Uzuyorum, al. Ben buna kadar... Bir kayyemedi yuka. Bana böyle soradılar. Hazır, sen gel. Soru veremen. Demek bunda. Hamasını yiyip olup. İmaratlı arkasına kıştaklanken biton bile. Uşak karışıp yetkililerini bitonda acıratıp, kışlarını çırağıyla kıtaklap basitler, hop mu? Yakımlı iştaka. Keçipten sürke bir yok ya. Keçipten al. Hey.